22 GB kabi oson misollarni ko'rsatamiz. Lekin bunda ham eng birinchi qiladigan ishimiz mana sanash 1 2 3. 3 ta xona bor ekan. 22 ni 2 ga ko'paytiryapmiz. Chap qo'limizni doim shu esdan chiqmasin chap qo'limiz 3-chi ustunga qo'yamiz. Nechta xona bo'lsa qatnashayotgan chap qo'li o'shanda qo'yamiz. Mana bu yerda 12 ni 3 4 ga ko'paytiryapmiz. 1 2 3 4. Demak chap qo'limizni 4-chi ustunga qo'yamiz. Dedik mana bu yerda 3 4 5 6 7 ta son ekan. Demak chap qo'limizni 7-chi ustunga qo'yamiz. Mana shunaqa. Chap qo'l shunda boshlanishi. Keyin eng birinchi sonni shu songa ko'paytirishdan boshlaymiz. Eng birinchi katta sonni kichinasiga. 2 xonalida chiqsa, 2 xonalida ham eng kattasini eng kattasiga. Keyin qo'lni bitta o'nga surish orqali eng kattasini kichinasiga. O'sha joyda keyin mana bu kichkinasini kattasiga, keyin kichkina kichinasiga qilib ko'paytirib ketaveramiz. Hozircha endi kichinasidan boshlaylik. 22 ni 2 ga ko'paytirmoqchimiz. Javob 2 xona chiqadi xolos. Bilib turamiz bu narsani. Lekin chap qo'limiz 3-chi ustunda turishi kerak tartib uchun. O'ng qo'limiz esa 2-chi ustunda. Boshladik. 2 ni 2 ga ko'paytiramiz. 4. Mental arifmetika ustozlari buni 0-4 deb tushuntirishadi ko'proq. Nima sababdan deilsa, bolalar chap qo'lni qo'shib qo'ymaslik uchun. To'g'ri, mana bunday qilib. To'g'ri qilib. Bu ham yaxshi usul. Biz o'quv markazimizda qanaqa qo'llaymiz? Doim bolaga aytamiz, bir xonali sonmi, demak o'ng qo'lni qo'shasiz. 2 xona, 3 xona va hokazomi, chap qo'lni qo'shasiz deymiz. Chap qo'lda, misol uchun deylik, qaysidir ustunda 24 ni qo'shish kerak, mana bu yerda deylik. 20 ni chap qo'l, 4 ni o'ng qo'lga qo'shamiz. Deylik, 30 ni qo'shish kerak, chap qo'lga qo'shamiz. Deylik, 16 ni qo'shish kerak, mana shunda qo'shamiz. Chap qo'l 10, o'ng qo'l 6 ni. Deylik, 6 ni qo'shish kerak, o'ng qo'lni o'zi qo'shamiz deymiz. 0 6 demaymiz, faqat o'ng qo'lni qo'shasan deymiz. Shu orqali o'rgatiladi. Demak ketdik. Chap qo'limiz 3-chi ustun, o'ng qo'l 2-chi ustunda turibdi. 2 x 2 4 bo'ldi. 2-chi songa o'tyapmizmi? Bitta qo'limiz o'ngga sakraydi. 2 x mana bu 2 4. Javob chiqdi 44. Endi tagidagisida 34 ni 2 ga ko'paytirish. 3 xona bilan chap qo'limiz 3-chi ustunda turadi. 3 x 2 6. Bitta sakrab o'tamiz. 4 x 2 8. Bo'ldi. Hop, keyingisi deylik.